Do'stlar, ikkinchi qism. Hozir to'xtanglar. Do'stlar, men hozir o'zimga yetib. Do'stlar, ikkinchi qismda men mana uydim. Yo'qol. Shi shi shi. Xo'p, men hozir bu yerdan qochib ketishim kerak. Bo'lmasa men bu yerda tiqilib yo o'qib bo'laman, bilmayman. Да boshqa YouTube'ga qo'ysam ham bo'ladi. Bu yerdan menga вообще yoqmayapti. Пока xullas boshqa etapga men surdim. Boshqa etap, do'stlar. Men ikkinchi qismda olishimga ancha bo'lgan. Birinchi qismda sizlar bilsalaring, men shu odamdim. Bu ikkinchi qism deyman, men boshqa narsalar o'zimga terishim kerak. И men hozir bu yerda daraxt chopaman. Har doimgi stilimiz. Fiu, fiu. Har anaqada ma'nodan kuchayadi, do'stlar. Qarang. Xo'p, do'stlar, men hozir sizlarga aptim ko'rsatib ketaman bo'lsa kerak. To'xtanglar. Mana, do'stlar, mana aptim bu. И men sizlarga так, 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 так. Do'stlar, men yerlarni ham, daraxtlarni qilamizmi? Do'stlar, ish qilishuman. Do'stlar, mana. Xo'p. Sizlar вообще kam qoldi, do'stlar, ikkinchi qism. Like, obuna bosasizlar. Manda agarki 70 mingta obunachi yig'adigan bo'lsa birinchi qismda, ikkinchi qismni chiqarib, uchinchi qismga tayyorgarlik qo'yaman degandim. Uchinchi qismni ham qilib qo'yganman. Endi men hozir bu qismdan keyin sizlarga shu uchinchi qismda ko'rsatib beraman. И sizlarga aytib qo'ysam, yangi kanal ochganman. Buni nomi Faridaxon Shokirova. Undan eng zo'ri Zakariyo to'rtta chiziqcha pastga и birdan boshlab to'rtgacha kanalimga tezroq obuna bo'linglar. Bo'lmasam, voy, ham balo bo'ldi. Ishqilib hamma joyda qilmaganmiz. Do'stlar, biz bu yerdan o'tishni bilamiz. Sizlar ham bilsalaring, like bosinglar. Oppa, jon ketmadi. Oppa, ko'rlaysiz. Ish, uzr, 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 iltimos. Hop, qilamizda. Hop, boshida. A, a, uzr. Hop, ko'rasizlar, do'stlar, perfect. Брат, mana ular o'ldirish uchun menga qilinch kerak hozir. Bemalol uni qilaman. Buf, buf. Buf, buf. Oling, oling. Ha, братишка, братишка, братишка. To'xta, братишка, to'xta. Qayerga ketasan? 5 ta, 6 ta variant ichida baribir man tanladim. Manga to'xtanglar, do'stlar. Ha, bo'ldi, do'stlar. Bo'yi kichraytirishni iloji yo'q edi. Manga nima, do'stlar, o'lib o'lib ketaversin. Mani judayam yomon isib ketdi. Endi shunaqa ichkarida anaqa bo'lyapti. Uni aytishyapti. O'ldirib bo'lmaydi shekilli. Suvni ichiga tushirish bo'ladi. Ah! Rahmat taklif uchun, Вообще. e'tibor uchun rahmat va Вообще bular yomon tez yugurar ekan. Men umrimda shunaqa tez yuguradigan hayvonlar ko'rmaganman. Leoparddan ham tez yugursa kerak bu. Polvon sheri leopard bilan bular. O, o, o. Aka. Boshqa qiyofalarda chiqish. Iltimos, do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Rahmat. Men hozir вообще uzoqqa yetib. Shunga men o'zim uyimga qaytib, biror marta qolishim kerak o'zimga. Bo'lmasam, o'zi do'stlar, ko'rgan bo'lsalaring kerak. 5 soat quvlab, nima bo'lib do'stlar, jo'nab ketadi telefon, sizlarda ham bo'lsa kerak. Xo'p. Ana. Mana man narsam. Hech ham o'ldirib olsammi? Qarang. Bun bilan kimdir o'ynashyaptimi? Kamondan otadilar-ku. Chavandoz. Oh. Ishqilib shuncha narsa yasashdim. Endi men bular olib boraman. И menga mana ular kerak. Chunki menga bular nima kerak desalaring, и zombilar kelganda jon ketkazishi. И men o'zimga kichkina bazacha qilib olaman. Man ular menga kerak. Iya. Perfect deyiladi bu, perfect. Shu daraxtdan cho'p olaman va man Qutichaning ichida nima yashirilganligini biz bilmaymiz. Uni bittasida zo'r sovg'a yoki bo'lishi mumkin. Ikkinchisida. Hech nima bo'lmasligi ham mumkin. Hop, do'stlar, biz bu daraxtni chopaveramiz. Bizda hali bitta naqayam bo'lgan yo'q, do'stlar. Qanaqa qilib men hozir birinchi taymga boraman, bilmayman, chunki meni ovqatim mashta kam. И biz ko'proq olsak, Qolamizmi yoki ovora qilmaymiz? o'zimiz yaxshi bo'ladi. И biz ketdik, hozirchalik biz bularni nima o'ldirishimiz kerak. Qo'limizga qilinchab olamiz. Podium tayyor, podium. Ketdik. Hop. Shuncha energiyani qayerdan olasan? Dehqonchi bo'lsam, men odamni o'ldiraman deb hazillashaman, men hayvon o'ldiraman. Men qayerga bo'ldim, do'stlar? Bekor bu savolni berdingiz, Nigor opa. Ko'rsatuv ustida chunki oltin patak bor. Hozir aytib beradi nimaligini. Qani sirli qutichalar, marhamat, studiyaga. Kelinglar. Kelinglar. O'zi Sobitova juda ham omadli. Kam qiz. qoldi, do'stlar. Omadli ayol. Endi Ma'ruf akam hozir Hozir bitta hayvon chiqsa, Feruzaxon o'zi ochib bersin deb. nima Qani qiladi? Feruzaxon, tayyormisiz? O'ng taraf, chap taraf. Jamoa bilan maslahatlashishingiz ham mumkin. Qaysi birini ochay deb. Javob shuni Yoki o'ldiraman. ishonasizlarmi Feruzaga? Qayerdan bildingiz? Men ko'rgani ham Siz yo'q. tanlang unda. Barini ko'rsatadi. Barini ko'rsat. Ushlash kerak edi. Xullas, jamoa bilan maza qilib choy ichasizlar. Shuni ko'rsatadi. Elektro. Do'stlar, Buni ustida nima bor ekan? jonim yarim. 1,5 million Hozir so'm jonim bor ketadi, ekan. shunga men buni o'ldirmasam bo'lmaydi. Choylikni kim olib ketishini o'zinglar kelishib olasizlar. Suvga tush, suvga tush, suvga tush. Ya! Jay, men ko'pini yeb olaman. Nimaga bo'lmaydi buni? Ko'z qarashini qara. O'sha to'g'risini aytsam, men vashidi. Endi jonim ketadimi, yo'qmi, bilmayman. Bitta hayvon chiqib bersa hozir yo'limdan jonim ketmasdan, do'stlar. Nima? Agar hozir bironta hayvon chiqadigan bo'lsa, o ana. Братишка o'lgisi kelyaptimi? Hozircha 5 ta hakamlar har birilari Oh my God. Iltimos, qochmang, братишка. Op, ana, op. Ha, o'lmang. O'ling tezroq, o'ling tezroq. Op, ana bo'ldi. Endi men buni yeb olaman. Bo'ldi, do'stlar, buni ham yeb olaman, chunki menga farqi yo'q. Do'stlar, o'zi menda birinchi naqa bo'ladi hozir. Sizniki. Topolmasangiz, ularniki bo'ladi. Seni o'ldirishim kerak. Ba, bu yerda Ii, ha. Endi vashida kam qoldi. Zeb beradi. Shundoq ekan, bahslashaveringlar. Operatsiya pasayib qoldi. Feruzani. Ketdik. Do'stlar, vashida kam qoldi. 104 Hozir biz nima qilsak bo'ladi? Xo'p, bironta g'or tovsak bo'ladi. И biz g'ordan nima qilsak, lekin ko'mirdan ham daraja bersa ham menga farqi yo'q. Iltimos, menga ovqat bering deganlar like bossin. Tezlashamiz, chunki bizda уже zaryad 2 qolgan. Shunday bo'lish sizlarga ham yoqmay turgan bo'lsa, menga ham yoqmayapti, вообще yoqmayapti, do'stlar. Shunaqa bo'lish вообще yoqmayapti. Telefon shuni ko'tarmay qoladi bir xil payt. Mana shu tovuqni o'ldirsam, manimcha bu birinchisi, ikkinchisi, to'rtinchisi bo'ladi. Iltimos, qochma, o'ldirasan. Bam. Manda o'zi birinchi. Do'stlar, men qanaqa elandim, hozir ko'rib olamiz. Do'stlar. Do'stlar, men nima? Men shunday aylanishni shuncha daraja qildimmi? Voy, aqlimga qaranglar, do'stlar. Xirapashaga o'xshayman, do'stlar. Umrimda ham men shunga bo'lgim kelmay turadi o'zi. Bilmayman, buni o'zi qaysi biri qildi. Aptini buzaman, qaysi biri qilgan bo'lsa ham ammo. Братишка, tezroq ikkinchi bo'lsa, men buni ko'tarolmayman вообще. Oho, do'stlar. Вообще men naqam tushib ketdi pastga. Do'stlar, men вообще yoqmayapti bunaqa bo'lish. Bomij bo'ldim, naqalar bo'ldim. Birinchi qism, bu uchinchi qism chiqishiga вообще kam. Har xil odamlarga aylanaman men. И men bundan ham zo'rlab odamlarga aylanishim mumkin, lekin men mana bu molni o'ldirmasam ketmayman. Buf, buf, bufon, bufon. Buni o'ldirsam bo'ldi, ketamiz. Hop. И menga darajasini bermadi men shuni. Voy, do'stlar. Chichkam bor ekan, chichkani o'ldirsak. Уже menda buna yurishlar qolmaydi. O'zimga ham yoqish yurish yoqmayapti. Buni bu aptimni бомж bo'lganimda ham yaxshi. Ikkinchisi, брат lar, man qanaqa yelamoz ko'rib olamiz. Do'stlar, man mana bunaqa odamga kelaman. Nima degani bu yaxshi degani. Chunki manda уже unaqalar bor edi, do'stlar. Mimishka. Bularni yeb olaman. И man bu yerdan surishim kerak, do'stlar. Bo'ldi, do'stlar. Cheburashkaga mikrofon beryapman. Savolinglar bo'lsa, Do'stlar. berishinglar mumkin. Xo'p. Cheburashkani ashulasini aytib bering. Zo'r savol-ku. Xo'p, buni daraja chiqar degan umiddaman, lekin kechqurun ko'p daraja olsa bo'ladi. Baf. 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 Voy jonimin, lekin daraja berar ekan, do'stlar. Va shundoq ham ovozingiz Kallangizga ikkitaga what the hell? Bular bersang вообще kayf ko'rardim, do'stlar. Iltimos, meni urmanglar, chunki ikkita joyni, ikkita ninaqa yetishtirmaydigan bo'lib ketyapman. Taniydi bu odamni. Aa, Creeper, Creeperga balo bormi? Voy, o'laman o'zi, do'stlar. Creeperni man nimadir qilib yo'qotib yuborishim kerak. Creeper menga вообще yoqmaydi. Yoshligimdan beri Minecraft o'ynasam, Aktyor, sen g'irra. Sizlar kelib turinglar, man hozir mana qo'yni o'ldirib kelaman. Men sizlar bilan keyin gaplashaman. Darajani zo'r qilib olsam. Op, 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 o'ldi. Sport ketyapti. U Yana bitta qo'y bormi? Bu kostyumdan bilib Qilaverardim. Qiz bo'ladi. Teatrda ishlaydimi bu? Izlashinglar. Creeper ketdimi? Creeper ketibsizlar, kelaveringlar. Kinoda ham qiziqchi. Chiq, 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 tezroq da bo'ldi, chiqdi. San o'ldiraman. Bo'ldi, yana bitta. Op, op. Botirxon nimaga Op. asoslanib hozir Voy, menga ko'ylagini berar ekan. Voy, iyi qochish kerak, do'stlar. Hozir javobli. Hozir javobli bor. Qiziqchi deb qarang bunda, qani ko'ramiz. Do'stlar, man endi darajam 3 bo'libdi. Do'stlar, mana man unaqa yelandim. Zombi hali ham qo'lyapsanmisan? San o'ldirmasang ketmayman. Buf, buf, Bizdan keyinroq. buf. Baribir ko'ylagim tushar ekan, do'stlar. O'qiyamiz. Oldimmi? Hozir topib oladi. Oldim. Endi nima bo'ladi? Samandar ekanman. Kiyib olaman. Ha. Botirxon bizdan ha, Botirxonlar sal keyinroq kelishgan, lekin Samandar Shargacha turibdi. Lekin menga mana bu narsa yoqdi. Shuning uchun lekin Lekin man qornim ochyapti. yurgan paytimizda bu yigit ham o'sha Zombi go'shti bor deyman. Uni yeyman. Ko'rdilaring, do'stlar, man вообще sehrgarman. Yana shuni zombilar ko'rib, zombi bas ekan. Sizlar как раз kutib turgandim, брат lar. E, sanga baloban. Iltimos, qaytib oldim. I, a a a a. Do'stlar, man shuncha mehnatim voy. Bashorat opa faqat qo'g'irchoq Qaysi dastadan bo'ldi hozir, do'stlar? Bitta nechtada bo'lsa hozir ninaqalar dastalarim. Urormi sen? Qaysi birini urursan? O'ldir, o'ldir, o'ldir. Yana bitta. Yana bitta bo'ldi. Чётко bulardan turaman. Hop, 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 hop. Yur, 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 yur. Ursa o'laman. Da meshtroqda degan umiddaman. Yolg'on bu. Man topdim, adashmasam. Qodirxon seriali. Lekin meshtroqda o'lgan bo'lishim kerak, do'stlar. Sen men xafa bo'laman, do'stlar. San Orif deding, man Ortiq Shunga o'xshab. Qilyaptilar. Yo'q. Ha, Qodirxonniki. Do'stlar, man qayerda o'ldim, mana shuni bilib olay. Manimcha. O'sha Men lekin uzoqlarga ketib yubordim, eslarimda bo'lsa. Aytiladi, manimcha o'lganim yo'q. qahramon, qiziqchi. Ishqilib shu paytida ikkinchi qismda tugatamiz. Uchinchi qismda просмотр lar ancha ko'p bo'lib, masalan, 200 ta просмотр bo'lib, 300 ta obunachi bo'lsa, уже men uchinchi qismda chiqaraman. Serialda chiqmasangiz. Agar do'stlar, xullas.